Amma ba'd, assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alhamdulillah, Allohning tavfiqi bilan, madadi bilan darslarimiz davom ettiryapmiz. Bugun e'lon qilganimizdek, bir necha hafta oldin musobaqa qilgan edik, savol bergan edik. To'rtta sahobalardan birodar tutinganlarini topgan o'sha musobaqamizning g'oliblarini sovrinlar bilan taqdirlash navbati keldi, alhamdulillah. Endi bu yerda o'rinlar yo'q. Ya'ni birinchi o'rin, ikkinchi o'rin degan gap yo'q. Barchalarini o'qib chiqdik, alhamdulillah, qo'ldan kelgancha. Ko'pchilik to'g'ri javob bergan. Aslida ja ko'pchilik emas u. Javob berganlar, lekin to'g'ri, alhamdulillah. Sovg'ani ko'rsataylik-a. Xo'sh, mana bunaqa futbolkalar qildik. Bizlarning logo bilan, bu yangi logo, qalb nuri. Va bu yerda bir hikmatli so'zlarni qo'ydik. Tabassum qilmoqing sadaqadir. Qalb nuri logosi bilan shavka qildik, alhamdulillah. Va yana mana bu bakallardan hikmatli so'zlarni kofelarni ichayotganda o'qib, unga amal qilasizlar inshaalloh. Malol va dangasalikdan o'zingni uzoq tut, zero bu ikkisi barcha yomonlikning kalitidir, deb aytganlar. Xullas, har xil hikmatli so'zlarni qo'yilgan. Shularni endi inshaalloh har bir musobaqa qilganimizda bitta-bitta beramiz, nasib bo'lsa. Bu boshqachasi. Ayollarga ham, o'z erkaklarga ham bo'ladi. Mana bunda yozilgan bunga. Hadisda kelganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "At-taqvo ha huna" degan. Taqvo mana bu yerda bo'ladi, deb 3 marta aytganlar. Biz ham shunday qilib, taqvo mana bu yerda bo'ladi, deb bu odamcha ko'rsatyapti. Mana bu yerda bo'ladi, deb qalbda bo'ladi. Shuni kiyib yurasizlarda, shu ibrat bo'ladi. Taqvo soqolda emas, sallada emas, mana bu yerda. Xullas, shunaqa ibratli so'zlar bilan qildik. Vaqtlarni sarflagan, pullarni sarflagan birodarlarga, haqlariga duo qilib bo'lasizlar inshaalloh. Xullas, savollarga javob berganlardan birinchisi Abu Xadija. Mashallah, Abu Xadija bilan Ummu Xadija ham juda ham chiroyli, go'zal javob berganlar. Alloh rozi bo'lsin. Ularga bittadan mana shu tuhfa beriladi inshaalloh. Abu Umar ham yaxshi javob berganlar. U kishi yo'qdilar, menimcha Abu Umarga yetkaziladi inshaalloh. Ummu Amiraga ham yetkazinglar. Ummu Amira ham javob berganlar, mashallah. Yana Davlatjonga ham inshaalloh yetkaziladi. Davlatjon ham javob berganlar. Ana endi bizlar bundan tashqari ana shu ushbu tashkiliy ishlarni o'zlarining vaqtlarini ayamasdan sizu bizlarga audio, video, ana shunaqa ishlarni doim taqdim qilib kelayotgan Qalb nuri tahririyatdagi admin birodarlarimizga ham ana shu ushbu kamtarona sohibamizni inshaalloh tuhfa qilmoqchimiz. Ulardan adminlarni amiri Abu Muhsinaga bir ozgina tuhfamiz bor. Yana Abu Fariz birodarimiz adminlardan, u kishiga ham bittasini tarqatasiz inshaalloh. Firdausbek agar kelgan bo'lsalar, u kishiga ham bittasini berasizlar inshaalloh. Shu ozgina nimamiz adminlarga, haqlariga duoda bo'lasizlar bularni inshaalloh. Bular bu narsalar shunchaki bo'lmaydi bu. Buni dizayni, buni o'ylab chiqishi, buni hammasi bu bir mashaqqat. Shuning uchun haqlarida duoda bo'lasizlar. Bundan tashqari doim sahnani orqasida turadigan homiy birodarlarimiz bor. Bizga homiylik qilib, o'zlarini mollaridan o'sha Alloh yo'lida sarf qiladigan birodarlarning haqlariga ham duo qilasizlar. O'shalar bir hurmat qilib, shu dinni xizmatidaligini o'zlariga bir nima qilib ko'rsatib, Alloh taolo barchalaridan rozi bo'lsin. Ularga ham inshaalloh xushxabar yetkazamiz. Ushbu chiroyli amallari bor, ko'ryapsizlar-a? Bir kishi, bir musulmonning qalbiga bir quvonch kirdirish, bir tabassum qildirish, shunaqa bir narsalarni siz biz xaris bo'lishimiz kerak ekan. Bu dunyoda qolib ketgani shu, qolib ketadi degani. Qanaqadir yaxshilik bo'lsa agar hamkor bo'lish kerak. Birga qo'shilish kerak. O'sha hech bo'lmasa niyat qilish kerakki, men ham agar bo'lsaydi qo'shardim. Menda ham bo'lsaydi qilardim degan niyat bilan bo'lsa, Alloh taolo o'sha niyatga yarasha ajr berar ekan. Alloh taolo barchalarimizning niyatlarimizni xolis qilib, faqat o'zini rizoligini istaydiganlardan qilishini so'rab qolamiz. Amin. Salla alayka Allohu ya khayral wara. Tirdadi habbati dimali. Yaqinda barcha muxlislarning talablariga binoan Allohning madadi ila yangi kanallar ochdik, alhamdulillah. Qalb nuri kanalini endi siz azizlar muxlislarga Facebookda, Odnoklassnikida, Instagramda, Telegramda, YouTubeda va o'zimizning sahifalarimizda inshaalloh kuzatasizlar bemalol. Tirdadi
حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى. فوق السهول وبالجبال وبالقرى.